Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Saval cevap hakkıdaki sohbetimizini devam ettiremez. Bevasıta saval cevaplarga o'tishdan oldin ba'zi bir muqaddimalarni qilishni ma'qul deb topdik. Ana shu mulohazalarni davom ettiramiz. Bizga e'tiroz ma'nosida ba'zi bir kishilar tanqid qilib so'zlar aytgan, yozuvlar yozilgan ekan. Ana o'sha yozuvlarni ko'rgan internet sahifamizda ishtirok qiluvchi ba'zi azizlarimiz shu gaplar orqali savol ham berib, ana shu e'tirozdagi savolni o'rtaga qo'yishgan. Bunda aytiladiki, savol so'rovchi kishi javob beruvchidan berilayotgan javobni hujjat dalilini talab qilish haqqi bor degan ma'noda. Va o'sha gapni aytish bilan birga ba'zi bir o'ziga ilm nisbatini beruvchi qo'shtirnoq ichida muftiylar aytganidek, savol beruvchi odam javob beruvchiga "Menga dalilni aytib bering" deyishi odobdan emas degan gapi noto'g'ri deb demak e'tiroz bildirishgan. Bu gap asosan bemazhablarni bugungi kundagi gaplaridan. Savol so'rovchi javob beruvchidan hujjat dalil keltirishini talab qilishga haqqi bormi yo'qmi degan masalada ulamolar ikki xil gap aytishgan. Ba'zilar bor degan, ba'zilar yo'q degan. Ana o'sha e'tirozchilar shu ma'noda Shavkoniyni gaplarini dalil qilib keltiribdi. Unda aytiladiki, demak, savol so'rovchi kishi dalil talab qilishga haqqi bor degan. To'g'ri, haqqi bor. Lekin o'sha dalil nimaligini tushunadigan, dalilni solishtirishga imkoni bo'ladigan kishilarga ana shu, demak, dalilni talab qilishga ruxsat berilgan. Lekin ko'pchilik bunaqa shariat ilmlarini chuqur bilmaydigan odamlar boshqalarga taqlid qiluvchi kishilar bo'ladi. Ular o'zi ishongan, ishonchli bir Allohdan qo'rqadigan taqvodor kishidan savol so'rashadi va o'sha savolni javobini olgandan keyin amal qilishga o'tadi. Ko'pchilik ulamolar, jumladan Maliki mazhabi, Shofiy mazhabi, xususan Shofiy mazhabini mashhur ulamolaridan Imom Navoviy va Hanafi mazhabini ko'pchilik ulamolari savol so'rovchi kishi javob beruvchi olimdan hujjat dalil talab qilishi odobdan emas deganlar. Men mana shu gapni tanlab olishimga o'zimiz yashab turgan sharoit majbur qilgan. Chunki bemazhablar ulamolarni, imom domlalarni, ilmli kishilarni xijolat qilishni bir vositasi sifatida savol berib turib, javobini dalil bilan bering degan shartni qo'yishni yo'lga qo'yishgan. Bemazhablarni ba'zi bir yo'lboshchilari uyida o'tirib olib, o'zi savodi yo'q, ilm ma'rifatdan bexabar o'ziga ergashganlarga bitta savolni dalili bilan o'rgatib qo'yadi-da, borib masjidda ko'pchilikning ichida yoki majlisda domladan, imomdan falon narsani hukmi qanday deb so'ragan, keyin dalilini so'ragan deb aytadi. Bizda ko'pchilik odatlangan fiqh kitoblaridan o'qib, shar'iy hukmlarni o'zini o'rganadi-yu, orqasidagi dalilini o'rganish odat bo'lmagan. Shuning uchun domlalar hukmni to'g'ri aytsa ham dalilini keltirolmay qolish holatlari bor.
Ana şunda demek ular adamın içi de mana bitta savolga cevap berolmadı. Aytgan gapini dalil hujjat bilan tasdiqlab berolmadi deb domlarni mo'min musulmonlarni xijolat qilish paydan bo'lishadi. Bularni odati shu, hunari shu, faqat fitna uchun shu ishlarni qilishadi. Shuning uchun men hozircha mana shu narsani qilib tursin deganman. Lekin o'zi aslida yozgan kitoblarimda aytgan nimalarida doimo qo'ldan kelganicha dalil bilan, hujjat bilan aytaman. Hozir o'zimizda qolib, chetda ham bemazhablar, o'zimizdan borgan bemazhablar ko'pchilikni xijolat qilishayotganini ba'zi bir tanish-bilishlar aytib berishdi. Masjidda o'tirsak, namozni kutib deydi. Bemazhablarni shu ostonadan qadam qo'yishi bilan darrov siymosi aniq bo'ladi. Balonchi keldi deb, bemazhab keldi deb bir-birimizga aytamiz deydi. Namozni turli mazhabning vakillari o'qishadi. Hamma o'zining mazhabida odob bilan ibodatini qilib chiqib ketadi. Lekin bizi bemazhablar darrov o'tirib salom berishdan domlani oldiga borib, siz nima uchun bunday qildingiz, nima uchun bunday qildingiz deb savol berishga, domlani xijolat qilishga o'tishadi. Jumladan ba'zi bir qorilardan palon raqamli surani piston raqamli oyatini o'qib bering deb raqam aytadi. Albatta qorilar Qur'onni yodlagan oyatlarni biladi, lekin raqamini yodlashmagan. Raqami esiga kelmasa, sen qoriman deb yuribsanmi? Shuni ham bilmasang, bu raqamli surani mana bu raqamli oyati mana bundoq bo'ladi deb o'zi o'qiydi. Ko'pchilikning oldida qora ish narsani bilmaydigan, bu esa hamma uni biladiganga o'xshab qoladi, deydi. Mana shunga o'xshagan, demak, noqulay holatlarni oldini olish uchun aytilgan gapidi. Albatta, demak, hujjat dalil kerak bo'lgan vaqtida javob berayotgan odam o'zi bilib aytadi. Qolganida haligindek, demak, so'rovchi kishi ishongani uchun so'raydi. Shu odamda ilmi bor degani uchun so'raydi. Shu odamda taqvosi bor degani uchun so'raydi. Mana shu inson hujjat dalilsiz bir gap aytmaydi degani uchun falon narsani hukmini nima deb so'raydi. Ana shu hukmga shariatni hukmini aytib bergandan keyin qonaqib ketaveradi. Orada fitna ko'tariladi. Ana fitnachilar esa haliginda ham qo'shimcha gaplarni chiqaraveradi. Shuning uchun biz savol so'rayotganimizda, javob berayotganimizda o'sha buyuk bobokaronlarimiz, ulamolarimiz savol-javob odoblari borasida qo'ygan shartlarga rioya qilishimiz, o'zaro ehtirom qilishimiz, yaxshi bir saviyada demak savol-javoblarni olib borib, manfaat olishimiz foydali bo'ladi, maslahat bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni odobli, axloqli bo'lishga, xususan mana shu savol-javoblarni go'zal tarzda olib borib, o'zimiz ham, boshqalarni ham ilmdan, ma'rifatdan, shariat ahkomlaridan boxabar qilishda o'zi yordamchi bo'lgan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.